Kara Tüynikler. Yigirmanchi asrda fazoviy jismlar va koinotdagi hodisalarga doir ko'plab kashfiyotlar qilindi. Ulardan biri qora tuynuklarning aniqlanishidir. O'zining butun energetik zaryadini sarflab bo'lgan yulduz o'z-o'zining ichiga qarab toraya boshlaydi. Mana shu siqilish natijasida yulduzning o'rnida zichligi cheksiz yuqori bo'lgan massasi esa 0 ga yaqin bo'lgan qudratli gravitatsion maydon hosil bo'ladi. Mana shu maydon astronomiyada qora tuynuk deb ataladi. Qora tuynuklarni eng qudratli teleskoplar bilan ham ko'rib bo'lmaydi, chunki ular fotonlarni yutib yuboradi. Natijada inson ko'zi sezishi mumkin bo'lgan yorug'likni ham yo'qotib yuboradi va ularni mutlaqo akslantirmaydi. Qora tuynukning mavjudligini uning atrofida hosil bo'lgan g'oyatda kuchli magnit maydoniga qarab bilib olish mumkin. Qur'oni Karimda koinotda yo'qolgan yulduzlar borligi haqida xabar beruvchi oyati karimalar nozil bo'lgan. Men yulduzlarning botar joylariga qasam ichurmanki, holbuki bu qasam agar bilsangizlar, shak shubhasiz ulug' katta qasamdir. Voqea surasi 75-76 oyatlar. Ulkan massaga ega bo'lgan yulduzlar koinotda tortishish maydonlarini hosil qiladi. Qora tuynuklar o'zlariga yaqinlashgan barcha jism va moddalarni o'z qariga tortib ketadi va ularning hisobiga o'z zichligini uzluksiz ravishda orttirib boradi. Natijada ularning tortishish kuchlari ham kuchayib boraveradi. Bu jihatdan qaraganda, so'ngan yulduzning o'rnida paydo bo'lgan va atrofdagi hamma narsani o'z domiga tortib ketadigan bunday qora nuqtalarni qora tuynukka o'xshatish mumkin. Shu sababdan falakiyotchi olimlar bunday yulduzlarni qora tuynuklar deb atashgan. Mana shunday yulduzlar haqida ham oyati karimalar nozil bo'lgan ekan.